oila yonida barobar vaqtimizni o'tkazish bilan ham kunimiz bir shaklda zavqli ham o'tyapti. Men ko'pincha dars qilyapman uyda, chunki bu yil litseyga o'tish imtihonim bor. Meni sochlarim uzab ketgan. Virus dastidan sartaroshga boramayapman. Istanbulda yashaymiz. Istanbul shahrining hokimligi tarafidan olib borayotgan chora-tadbirlar doirasida bugun istanbulliklar uylarda qolishmoqda, uylardan turib ish faoliyatlariga davom etishmoqda, o'qishlariga davom etishmoqda. Men ham Istanbul tijorat universitetida faoliyat olib boraman. To'xtab qolganimiz yo'q. Ish hayotimiz onlayn tarzda ishimizga davom etmoqdamiz. Kerak bo'lganda hattoki o'sha onlayn programmalar, dasturlar orqali majlislar ham tashkil qilinmoqda. Xuddi shunday farzandlarimning ham o'qishlarida shu tarzda onlayn dasturlar orqali o'qishlarga davom etmoqda. Bugungi kunda butun dunyo karantinda. Biz ham karantin kunlarimizni uyda o'tkazyapmiz. Uyda qol, hayot qutqar kampaniyasiga ham o'zimizni hissamizni qo'shyapmiz. Men ko'pincha dars qilyapman uyda, chunki bu yil litseyga o'tish imtihonim bor. Onlayn darslarimga qatnashyapman, kitoblarimni o'qiyapman. Biz karantinning ilk kunlari, dastlabki kunlarida oilaviy tarzda bir kun tartibi tashkil qildik o'zimiz uchun. Ya'ni uyda qolgan vaqtlarimizni sermazmun o'tkazish, uyda qolgan vaqtlarimizni bir imkoniyatga, fursatga aylantirishni maqsad qildik. Ushbu kun tartibi doirasida asosan bu sog'lig'imizni asrash, tozalikka rioya qilish, chunki bugun aytilayotgan o'sha ko'p chaqirilayotgan chorlovlar tozalikka rioya qilish kerak virusga qarshi. Uyda onlayn dars olib, kitob o'qib, o'yinlar o'ynab, film ko'rib, grafik dizaynchilik, undan keyin nasalaysa Qur'on o'qiymiz. Sochimam uzab ketdi. Virus dastidan sartaroshga chiqib yoki tashqari chiqolganim yo'q. Jonim juda siqilyapti. Meni sohilga borib, chopgim kelib, undan keyin o'qishga borib, o'qigim kelyapti. Tashqari chiqib, o'rtoqlarim bilan o'ynagim kelyapti. Karantin kunlaridan oldingi damlarga nazar tashlaganimda hayotim yugur-yugurdan iborat edi. Ertadan kechgacha hayot tashvishlari, ish, o'qish, farzand tarbiyasi deya zamonning orqasidan yugurib yurar edim. Mana shu davrda qilishim kerak bo'lgan ishlarim, o'qishim kerak bo'lgan kitoblarim, yozishim kerak bo'lgan yozuvlarim, maqolalarim xayolimning bir uchida menga bir mas'uliyat yukini his ettirib turar edi. Mana shu hozir karantin davrida men bularni bilan shug'ullanishga fursat topyapman. Imkoniyat bo'ldi. Hozirgi kunda o'sha o'qimoqchi bo'lgan kitoblarimni o'qiyapman. Yozishim kerak bo'lgan maqolalarimni, yozuvlarimni yozyapman. Mashg'ulotlarimga davom etyapman. Darslarim bilan bir qatorda qilishim kerak bo'lgan bir qancha mashg'ulotlarim bor. Masalan, men o'qiydigan sinf inglizcha ga ixtisoslashgan sinf bo'lgani uchun inglizcha o'qiydigan kitoblarim bor. Ham bu kunlarda o'zbekchamni ham rivojlantirishga harakat qilyapman va turkcha ham kitoblar o'qiyman. Keyin skripka chalishni o'rganyapman, uni ham rivojlantiryapman. Va rasm chizyapman, goh-gohida ashula aytaman. Siqilmaslik uchun uyda sport qilyapmiz. Yana raqs etyapmiz, raqsga tushyapmiz. Uyda qolgan paytlarimizni ko'pincha to'la o'tkazishga harakat qilyapmiz, chunki buni ham imkoniyatga aylantirishni xohlayapmiz. Ba'zida oilam bilan o'tirib film ko'ryapmiz yoki oramizda musobaqalar o'tkazyapmiz uyda siqilmaslik uchun. Ayni bak nasıl olmuş? Ha güzel olmuş. Nasıl yaptın? Gazeteyle yaptım.
Men O'zbekistondagi tanishlarim bilan internet orqali gaplashyapman. U menga katta moral beryapti. Tez men duo qilib, tez kunda shu koronavirusi tugashini xohlayman. Duo qilib ham turaman. Xudo xohlasa bu kunlar ham o'tib ketadi. Bunga ishonaman. Ilohim oxirgi karantinadan chiqish muddatida hammamiz sog'-salom bo'lib chiqamiz deb umid qilyapman. Bugun dunyo bir sinov bilan yuzma-yuz. Butun insoniyat bu sinov qarshisida chorasiz. Lekin o'tmishga nazar tashlaganimizda hech bir mana shunday epidemiya yoki ulat vabo kasalliklari bir kun kelib to'xtagan, bir kun kelib bu dunyo yuzidan o'chib ketgan. Ushbu koronavirus, ya'ni COVID-19 pandemiyasi ham bir kun albatta tugaydi. Bir kun hayotimiz yana eskisi kabi bo'ladi. Faqat o'sha kungacha, o'sha kunga yetishgunga qadar biz ruhiyatimizni tushirmasdan, kayfiyatimizni tushirmasdan kelajakka umid bilan boqishda davom etishimiz kerak. Umidimizni yo'qotmasligimiz kerak. Albatta, yaxshi kunlar keladi. Albatta, yaxshi kunlarimiz oldinda.